Onangga. Hamsiya, tez uyimga keling. O'z o'ylim bo'ladi uyimda. Yaxshimisiz? Nima gap? Bu kim? Zokir-ku o'g'lim. Zokir? Zokir. Yana nimani boshladi bu? Ko'rasizmi? Nimani boshlaganini? Tur ko'rsat. Tur ko'rsat. Tur bitta ko'rsat. Qalay? Bu nima bu? Bu zo'rlangan qurg'oqqa raqsi. Ha, zo'rlangan qurg'oqqa. Zo'rlangan hamsi ham bachasi raqsini ko'rsating bunga. To'xtang qani. Yana qanaqa raqslaring bor? Ko'rsat qani. Vapshi zo'ri bor. Qalay? Bunisi nima? Bu homilador pashsha raqsi. Endi isnot bu. Endi chidolmayman hamsi. Endi o'zim. Ha, to'xtang qani hamsi, xatirdaman. Gap eshiting. Zo'r raqslarga menga yoqibdi Zokirjon. Zo'r. Menga qarang, oxirigacha chidaganlik oxirini ko'ra. Keyingisini ko'rsating, keyingisini. Keyingisi nima? Keyingisiga vapshi zo'ri bor dada. Qalay? Bu nima? Bu bokira baliq raqsi. Nima qildim, tavba qildim, hamsi, bachangiz qiliqli, qiliqsiz narsa.